Men O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar andijon akademik litseyi birinchi bosqich o'quvchisi Ikrom va Zebo Qahramon qizi litseyimizda yaratilayotgan sharoitlardan foydalanib kickboxing turi bo'yicha yoshlar o'rtasida Toshkent shahrida bo'lib o'tkazilgan jahon chempionatida bronza medal sohib bo'ldi. Bundan litseyimiz direktori hamda ustozlariga minnatdorchiligimni bildiraman. Men kelgusida ichki ishlar organi xodim bo'laman. Men Alifova Zilola, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar andijon akademik litseyining bitiruvchisiman. Men litseyda o'qish davomida yaratilgan sharoitlardan unumli foydalanib 2024-yilda kickboksdan bo'lib o'tgan jahon chempionatida oltin medal sohibasi bo'ldim va xalqaro sport ustasiga sazovor bo'ldim. Meni bu yutuqqa erishimga litseyimiz direktori, ustozlarim va ota-onamning hissasi katta. Men ularning ishonchini oqlaganimdan juda ham xursandman. Men kelajakda ichki ishlar xodimasi bo'laman va O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Men O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining Andijon akademik litseyida birinchi bosqich o'quvchisi Manobjon va Munira Iqboljon qizi. Bizning litseyimizda yaratilgan sharoitlardan foydalanib, yoshlar o'rtasida kickboks turi bo'yicha jahon kubogiga chiqib, faxrli birinchi o'rinni egalladi. Bundan direktorga, ustozlarimga, ota-onamga minnatdorchilik bildiraman. Men kelajakda ichki ishlar xodimi bo'lmoqchiman. Men Oybek Suyovich Ziyodbek o'g'li, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining Andijon akademik litseyida o'qiyman. Men litseyimizda bo'layotgan sharoitlardan foydalanib, kattalar va yoshlar o'rtasida bo'lib o'tgan taekvondoning ITF yo'nalishi bo'yicha jahon kubogida ishtirok etdim va bunda faxrli birinchi o'rinni egalladim. Bunda menga ustozlarim va murabbiylarimning hissalari katta va maktabimiz direktoriga ham kattakon rahmat aytmoqchiman.